Azizlar, hozirgi zamonaviy kiyov imij mana shunaqa bo'ladi. Soqol qo'yadigan akalarimiz agar to'yiga kiyov imij qilmoqchi bo'lsalar, mana shunaqa imij bo'ladi. Zamonaviy dunyo standartidagi, dunyo standartiga to'g'ri keladigan kiyov imij hamda hozir 30 yoshdan o'tgan, 35 yoshlik, o'rta yoshdagi akalarimiz shunaqa imijda yurishdi. Ya'ni elit imijlardagi biznesmen, katta bolalar, haqiqiy katta bolalar soqolni mana shunaqa qo'yib seriozni imij bu. Otsovskiy modni. Otsovskiy moda, da. Ya'ni otalar uchun. Azizlar, barchaga tavsiya etamiz. Kelishingiz mumkin. Bizda hayitgacha va hayitdan keyin 3 kun davomida mutlaqo juda katta chegirma, ya'ni bizda narx yo'q. Bemalol kelib, soch soqolingizni oldiring va xohlagan narxingizni bering. Faqatgina Tamirlan Imperiyada bir marta shunaqa, ya'ni bizda soch oldirish o'zi 700 ming, siz endi 50 ming so'mga ham kelib soch oldira olasiz. Bemalol azizlar, barchani kutamiz.